Bugun kommentariyadagi savollar haqida gaplashamiz. Nega o'zim remont qilsam qimmatga, Home Expertga topshirsam arzonga bitadi? Xo'p, bizlar bir yil davomida 50 ta, 60 ta obyektni remont qilganimiz uchun hamma mahsulotlarni оптом joydan olamiz. Ustalar ham 10 yilda bir marta uyingizga xizmat qilsa agar, bizlar yil davomida ustalarni ish bilan ta'minlab berganimiz uchun kvadrat metrini hammasini sifatli va arzon narxlarda topshiradilar. Shuning uchun Home Expertga remont qildirsangiz, tabiiyki, arzon tushadi. Uyimni remontini qanday ishonib topshirsam bo'ladi? Biz yangi obyekt olishimizdan oldin mijozlarimizga remont jarayoni ketayotgan obyektlarni va bitgan obyektlarni ko'rsatamiz. Ma'qullaganlaridan so'ng shartnoma tuzib, remont ishlarini boshlaymiz. Nega aynan Home Expert kompaniyasini tanlash kerak? Chunki Home Expert kompaniyasi shu bugungacha bir qancha mijozlarini va bir necha ming dollarlarni tejab qoldirgan. Videoga like bosib, obuna bo'lsangiz va quyidagi raqamlarga murojaat qilsangiz, обязательно sizga bog'lanib, to'liqroq ma'lumot beramiz.